Kunning muhim va dolzarb yangiliklari bilan dunyo yangiliklari o'z ishini boshladi. Bayrutdagi portlash dunyoda neft narxiga ta'sir qildi. Sentyabrdan maktablar ochiladimi? HTV 3 xil ssenariy taklif qildi. O'zbekistonda koronavirusga qarshi emlash qachon boshlanadi? Volkswagen Caddy O'zbekistonda haqiqatdan ham qimmatmi? Boshqa davlatlar bilan solishtiramiz. Toshkentda tilanchilik qilayotgan qizlarning ushlanishi bilan bog'liq videoga izoh berildi. O'zbekiston yangicha tabiiy kombinzonlar yaratdi. Ular virusni o'ldiradi. O'zbekistonda bugunning o'zida ikkinchi zilzila qayd etildi. Endi Toshkentda yo'lovchilarga yangi rusumdagi avtobuslar xizmat ko'rsatadi. Habibning O'zbekiston gerbi aks etgan libosdagi surati 1 milliondan ortiq like to'pladi. Bayrutdagi portlash dunyoda neft narxiga ta'sir qildi. Brent markali neft narxi joriy yilning 6-martidan keyin ilk bor barrelga 45 dollardan oshdi. Shimoliy dengiz neft markasi Brent narxi 1.46% ga o'sib, bir barreli 45.08 dollarga yetgan. Shartnomalar oktyabr oyida yetkazib berish uchun tuzilgan. FTA markali neftning narxi sentyabr oyi uchun tuzilgan shartnomalarda 1.51% ga oshib, barrelga 42.33 dollarga yetgan. Ma'lumot uchun, neft narxlari may oyidan boshlab koronavirus pandemiyasi fonida tusha boshlagan edi. Narxlar pasayishini OPEC plus kelishuvi to'xtatib qola olmadi. Apreldan boshlab neft narxi o'zini biroz tikladi, ammo pandemiyadan avvalgi darajasiga ko'tarila olmadi. Hozir neft narxining ko'tarilishiga Livan poytaxti Bayrutdagi portlash ta'sir qilmoqda. Neft sotib oluvchilar yaqin sharqdagi vaziyat keskinlashib ketishidan xavotirga tushib qolgan. Mintaqada vaziyat yomonlashsa, neft yetkazib berishda muammolar bo'lishi mumkin. Sentyabrdan maktablar ochiladimi? HTV 3 xil ssenariy taklif qildi. Axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligida o'tkazilgan brifingda javob berdi. Rustam Vaning qayd etishicha, Xalq ta'limi vazirligi o'z vakolatidan kelib chiqib, o'quv yilini boshlash bo'yicha 3ta ssenariy taklif qilmoqda. Ular quyidagicha. Birinchi ssenariy: pandemiya holati barqarorlashib, maktablar odatiy tartibda o'z faoliyatini boshlaydi. Xalqaro tajriba maktab yoshidagi bolalarga kasallik kam holatda yuqishini, bolalardan kattalarga yuqish xavfi ham kamligini ko'rsatmoqda. Ikkinchi ssenariy: Sog'liqni saqlash vazirligining O'zbekistonda bolalarda virus ketishi bo'yicha xulosasi ijobiy bo'lmagan taqdirda ta'lim onlayn tartibda davom ettiriladi. 3-chi ssenariy gibrid ssenariy bo'lib, maktablar ochiladi, faoliyat ma'lum bir hudud va maktablardagi karantin holatidan kelib chiqib olib boriladi. Bunda dastlabki bosqichda farzandi salomatligidan xavotir olgan ota-onalarga bolani uyda onlayn o'qitishga imkon berilishi ko'zda tutilgan, ya'ni bolaning maktabda davomati erkin bo'ladi. Ushbu masala yuzasidan yakuniy xulosani O'zbekiston Respublikasiga koronavirusning kirib kelishi va tarqalishini oldini olish yuzasidan chora-tadbirlar dasturini tayyorlash bo'yicha Respublika maxsus komissiyasi beradi. O'zbekistonda koronavirusga qarshi emlash qachon boshlanadi? O'zbekistonda koronavirusga qarshi ommaviy emlash qachondan boshlanadi? Ushbu savolga koronavirusga qarshi kurashish shtabi a'zosi Shuhrat Boymurodov javob berdi. Bu koronavirusga qarshi vaksinaning ishlab chiqilishi va ommaviy qo'llana boshlanishiga bog'liq. Agar dunyoda vaksina ommaviy qo'llanila boshlansa, albatta O'zbekistonda ham kasallikka qarshi ommaviy emlash boshlanadi, deydi mutaxassis. Eslatib o'tamiz, prezident Shavkat Mirziyoyev kecha 4 avgust kuni O'zbekiston bo'ylab koronavirus pandemiyasini jilovlash borasida amalga oshirayotgan ishlar yuzasidan yig'ilish o'tkazib, Bosh vazir o'rinbosari Behzod Musayevga bir hafta muddatda yetakchi olimlar va tajribali shifokorlar bilan maslahatlashgan holda koronavirus vaksinasini xarid qilish va aholini vaksinatsiyani amalga oshirish yo'llarini puxta o'rganib chiqish yuzasidan topshiriq berdi. Ayni vaqtda Xitoy, Hindiston, Buyuk Britaniya, Rossiya farmatsevtika kompaniyalari yaqin vaqt ichida koronavirusga qarshi vaksina ishlab chiqarishni boshlashi kutilmoqda. Ma'lumot o'rnida O'zbekistonda koronavirusga chalinganlar 27314 nafarni tashkil etmoqda. 9051 kishi ushbu xastalikdan tuzalgan, 167 kishi vafot etgan. Toshkentda tilanchilik qilayotgan qizlarning ushlanishi bilan bog'liq videoga izoh berildi.
avariyaviy holatni yuzaga keltirib, transport vositalari haydovchilarga xalaqit bergan. Qizlarga o'rnatilgan qonun-qoidalarni buzayotganliklari tushuntirilib, ulardan yaqin oradagi Yunusobod tuman ichki ishlar organi 2-sonli ichki ishlar boshqarmasiga borishlari so'ralgan. Biroq 18 yoshli SE va 19 yoshli SHA xodimlarga faol qarshilik ko'rsatib, ularni haqorat qilgan va atrofdagi odamlarning diqqatini tortish maqsadida shovqin ko'targan. Natijada xodimlar qo'shimcha kuchlarni chaqirib, qizlarni ichki ishlar boshqarmasiga olib kelgan. Profilaktika inspektori Kajuraev ushbu fuqarolar bilan profilaktik tushuntirish ishlari olib borib, tilanchilik qilganlik uchun javobgarlik belgilanganligini ma'lum qilgan. Ular tomonidan bu holat birinchi marotaba sodir etilayotganligi sababli qizlarga ogohlantirish berilgan, deyiladi xabarda. O'zbekistonda bakteriya va virus yuqtirmaydigan tibbiy kombinzonlar yaratildi. O'zbek to'qimachilari 100% paxtali gidropov matosiga asoslangan himoya vositalarini ishlab chiqarishni boshladi. Paxta matolariga maxsus himoya xususiyatlarini berish texnologiyasini qo'llash orqali ishlab chiqarilgan kombinzonlar patogen bakteriya va viruslarni yuqtirish xavfining oldini oladi. Loyiha tashabbuskori o'z to'qimachilik sanoat uyushmasi tarkibiga kiruvchi Cotton Rod qo'shma korxonasi bo'lib, hozirgi vaqtda Germaniyaning CNT GmbH va Shvetsariyaning CNT Switzerland AG kompaniyalari bilan tuzilgan shartnomaga binoan korxona Yevropaning so'nggi Heiko Wildblock innovatsion ishlanmasini o'zlashtirdi. Bu kumush ionlarning mikroskomalari bilan singdirilgan maxsus vezikuar tarkibiy qismlarga ega antivirus va antibakterial texnologiya orqali paxta matosidan himoya kostyumlar ishlash tizimidir. Volkswagen Caddy O'zbekistonda haqiqatdan ham qimmatmi? Yaqinda aniqrog'i 2020-yil 27 iyul kunida Germaniyaning dunyoga mashhur Volkswagen avtokonserni o'zining O'zbekistondagi rasmiy dileri faoliyatini boshlagan va mahalliy avtobozorga bir platformada ishlab chiqilgan 3 xil modifikatsiyadagi Volkswagen Caddy avtomobillari bilan kirib kelgan edi. Xususan, asosan yuk tashishga mo'ljallangan Volkswagen Caddy kargo avtomobili 172 million 100 ming so'mdan sotilishi ma'lum qildi. Volkswagen Caddy Kombi 190 million so'm, Volkswagen Caddy Trendline esa 221 million 900 ming so'mdan sotiladi. Shu munosabat bilan O'zbekistonga olib kirilgan mazkur modellar O'zbekistonga yaqin davlatlar, jumladan Germaniya, Polsha, Rossiya va Ukrainada qanchadan ekaniga doir o'ziga xos o'rganish o'tkazishga qaror qildik. Albatta, taqqoslash uchun birlamchi bozor narxlari olindi va qiyoslandi. Endi yuqorida sanab o'tgan mamlakatlardan ayni modifikatsiyadagi modellar qanchadan sotilayotganiga doir narxlarni e'tiboringizga havola qilamiz. Germaniya: Volkswagen Caddy Cargo 20956 euro, Volkswagen Caddy Kombi 21094 euro, Volkswagen Caddy Trendline 22823 euro. Polsha: Volkswagen Caddy Cargo 78437 zloty, Volkswagen Caddy Kombi 83074 zloty, Volkswagen Caddy Trendline 83333 zloty. Xullas, boshqa davlatlarda O'zbekiston birlamchi avtomobili bozorida sotilayotgan Volkswagen avtomobillarining birlamchi avtobozorlardagi narxlari shunday. Xulosa chiqarish o'zingizdan. O'zbekistonda bugunning o'zida ikkinchi zilzila qayd etildi. Favqulodda vaziyatlar vazirligi seysma prognostik monitoring respublika markazi xabar berishicha, 5 avgust kuni Toshkent vaqti bilan soat 14:32 da O'zbekistonda yana bir bor yer silkinishi sodir bo'ldi. Yer silkinishi koordinatorlari 40.27 gradus shimoliy kenglik, 70.185 gradus sharqiy uzunlik, magnituda M3.9 chuqurlik 50 km. Yer silkinishi epitsentridan Toshkentgacha masofa 177 km janubiy sharqiy yo'nalish bo'yicha. Yer silkinish O'zbekiston hududida: Namangan 107 km 2 ball, Andijon 139 km 2 ball, Farg'ona 80 km 2 ball. Bir necha soat avval Tojikistonda sodir bo'lgan zilzila O'zbekistonning turli hududlarida 4 ballgacha bo'lgan kuchda sezilgani xabar qilingan. Toshkentda yo'lovchilarga yangi rusumdagi avtobuslar xizmat ko'rsatadi. Toshkent shahriga 9 ta yangi avtobuslar keltirildi. Bu haqda Tosh shahar transxizmat aksiyadorlik jamiyati matbuot xizmati xabar qilmoqda. Qayd etilishicha, avtotransport servis ushbu avtobuslarni Xitoyning Yutong Hong Kong Limited kompaniyasidan xarid qilgan. Ular gaz yoqilg'isida harakatlanadi. Umumiy 52 nafar yo'lovchiga mo'ljallangan ushbu avtobuslar o'rta sig'imli bo'lib, 30 ta o'rindiqqa ega. Ishlab chiqaruvchi korxona ushbu transport vositalarining 150 ming kilometrgacha benuqson harakatlanishiga kafolat bermoqda. Ushbu avtobuslar taxt yo'llarda qatnayotgan xususiy korxonaga tegishli eski Isuzu rusumdagi avtobuslar o'rnida harakatlanishi rejalashtirilgan. Habibning O'zbekiston gerbi aks etgan libosdagi surati 1 milliondan ortiq like to'pladi.
Yengil vazn toifasidagi UFC chempioni Habib Nurmagomedov O'zbekiston gerbi aks etgan libosli suratini Instagram sahifasiga joylashtirdi. Ushbu surat bir necha soat ichida 1 milliondan ortiq like va 18 mingga yaqin izoh to'plashga ulgurdi. Savollar har doim bo'ladi, ular kam emas. Eng asosiysi ularning javobini bilishing. Xom xayollar miyanga o'rtashib qolishi mumkin. Jangga 80 kun qoldi, deya sharh yozib Habib surat ostida. Eslatib o'tamiz, rossiyalik yakkakurashchi Habib Nurmagomedov O'zbekiston MMA assotsiatsiyasi taklifi bilan GFC 20 musobaqasi faxriy mehmoni bo'lgan. Habib Nurmagomedov UFC 254 musobaqasi doirasida 24 oktyabr kuni Justin Getchiga qarshi oktagonga ko'tariladi. Sizlarga yetkazmoqchi bo'lganlarim shulardan iborat edi. Dunyo yangiliklaridan uzoqlashmang.